المدينة قلبي للمدينة لرسول الله. Keyingi savol Ummonlik Hasandan. Agar kishi umuman harom ish qilmagan bo'lsa-yu, biroq faqatgina namoz o'qimagan bo'lsa, u jannatga tushishi mumkinmi? Savol ummonlik birodarimiz Hasan tomonidan quyidagicha berildi. Agar kishi umuman harom ish qilmagan bo'lsa-yu, biroq faqatgina namoz o'qimagan bo'lsa, u jannatga kirishi mumkinmi? Bu xuddiki kimdir men sog'lom tanli bo'lishni istayman. Jismoniy mashqlar bajaraman. Badan tarbiya bilan shug'ullanaman. Velosipedda harakatlanaman. Biroq faqatgina men kun bo'yi hech narsa yemayman desa, kishi sog'lom bo'ladi deb o'ylaysizmi? Badan tarbiya qilib, velosiped haydasa, yoga bilan shug'ullansa-yu, biroq kun bo'yi hech ham ovqat yemasa, bularning foydasi bo'ladimi? Bizga ma'lumki, sog'lom tanali bo'lish uchun siz kuniga kamida 3 mahal ovqat yeyishingiz kerak bo'ladi. Xuddi shuningdek, qalbingiz, ruhingiz ozuqalanishi uchun siz kuniga kamida 5 mahal namoz o'qishingiz lozim bo'ladi. Kunda 5 mahal namoz o'qish islomda farzdir. Hech qanday harom ish qilmay, biroq namozlarni ado etmasam, jannatga kirishim mumkinmi degan savolga qaytadigan bo'lsak, suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Sahihul Muslim to'plami 1-kitob 246-sonli hadisda kelgan rivoyatga ko'ra shunday deganlar: kishi bilan shirk va kufr orasidagi farq bu namozni tark qilishlikdir. Demak, namoz inson bilan shirk va kufr o'rtasidagi bir pardadir. Namozni tark etish bu pardani ko'taradi. Payg'ambarimiz shunday deganlar. Shu sabab ham barcha ulamolar bil ittifoqa namozni farzligini inkor qilgan kishini kofir deb hukm qilishgan. Lekin namozni farzligini inkor qilmasa-yu, biroq namozlarni tark qilsa, unday kishini jumhur ulamolar fosiq deyishgan. Islomda amallar juda muhimdir. Suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Imom Nasoiyning sunanlarida kelgan 3996-sonli hadisda bandaning qiyomat kunida birinchi hisob kitob qilinadigan amali namozdir deganlar. Demak, eng muhim amallardan biri bu namoz ekan. O'tgan suhbatlarimizda ham aytib o'tgan edik. Eng katta gunoh bu shirkdir. Gunoh kabiralarning eng birinchisi bu shirkdir. Xuddi shunday amallarning eng muhimi bu namozdir. Alloh taolo Qur'oni Karimning Niso surasi 48-oyatida hamda 116-oyatida shunday marhamat qiladi: albatta Alloh o'ziga shirk keltirilishini kechirmas. Undan boshqani o'zi xohlagan kishidan kechiradir. Ya'ni shirk qilsa-yu, mushrik holida tavba qilmasdan vafot etsa, Alloh uni kechirmaydi. Ammo tavba qilib shirkdan to'xtasa, Alloh mag'firatli zotdir. Amallardan eng muhimi bu namozni ado etishdir. Shunday ekan, namoz o'qmaslik natijasida jannatga kirish ehtimoli pasayib ketadi. Illo Alloh kechirib yuborib, mag'firat qilmasa, buning imkoni bo'lmaydi. Tasavvur qiling, atrofidagilarga yordam beradigan, kambag'allarga ehson qiladigan, odamlarga yaxshilik qiladigan bir kishi bor. U kishini yaqindan tanishni boshlab bildingizki, uni yoshligidan boqib katta qilgan, o'zi yemak yedirgan, o'zi kiyimak kiydirgan ota-onasi bor ekan. Keyinchalik bu kishi boyib ketgan, biroq ota-onasini holidan xabar olmaydi. Hatto necha yillar bo'lib ketsa ham ularni ziyoratiga kelmaydi, ularga rahmat ham demagan. Qanday qilib biz bu kishini boshqalarga yaxshilik qilgani uchun yaxshi inson deya olamiz? Inson yaxshilik qilishiga eng birinchi haqli kishi bu uning yoshligidan tarbiyalab katta qilgan, o'zi yemak yedirgan, o'zi kiyimak kiydirgan ota-onasi bo'ladi. Bu kishim ota-onasining holidan xabar olmaydi, ularga yaxshilik qilmaydi, loaqil salomatliklari bilan ham qiziqmaydi. Shunday kishini qanday qilib yaxshi inson deyishimiz mumkin? Alloh subhanahu va taolo bizning xoliqimiz, yaratuvchimizdir. Bizning vazifamiz Allohga shukr qilmoqlikdir. Shukr unga ibodat qilishlik bilan bo'ladi. Namoz orqali biz o'z zotga shukr hamda hamd aytibgina qolmay, o'zimizga hidoyat ham olamiz. Agar namozni doimo to'g'ri ado etadigan bo'lsangiz, hidoyatda mustahkam turishingizga omil bo'ladi. Qolaversa, agar siz muammolarga duch kelib qolsangiz, eng yaxshi yechim bu namozdir. Kechaning oxirgi 3-dan 1-da turib, tahajjudda Allohdan so'rasangiz,
O'zot sizga yechim beradi. Shuning uchun meni sizga tavsiyam shuki, birodarim, namozga e'tiborli bo'ling. Butun hayotingizni namoz atrofiga quring. Musulmon kishining kundalik hayotidagi barcha ishlari namoz atrofida tartiblanadi. Uchrashuv vaqtlarini ham namozga qarab belgilab chiqadi. Namozdan oldin, namozdan keyin qilib. Uxlash vaqti ham namozga qarab belgilanadi. Umuman barcha ishlarining vaqtini namozga qarab belgilaydi. 5 vaqt namozlarini jamoat bilan ado etuvchi kishining kundalik hayotidagi barcha ishlari namoz atrofiga quriladi. Bu juda muhim omildir. U sizda tartibni shakllantiradi. Zero namoz eng muhim amallardan biridir. Sizga tavsiyam, namozlarni qoldirmang. 5 mahal jamoat bilan ado qiling. Umid qilaman, savolingizga javob bera oldim. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.